Olmaliqda bayram kayfiyati devam etmoqda. Bugün yomg'irli ob-havo bo'lishiga qaramasdan biz va shuningdek Olmaliq shahar aholisi soyabon ostida bugungi ajoyib ko'rgazmalarga tashrif buyurishdi. Biz esa mana shu ko'rgazmalarni sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Har yili metallurglar bayramiga tashrif buyurgan Olmaliq shahar aholisi va qo'shni viloyatlar aholisi mana bunday ulkan avtoyuklovchi mashinalar, ekskavatorlar belazlarning oldidan shunchaki o'tib keta olmaydi. Chunki bu yerda musiqa ijrosiga insonlar emas, aynan mana shunday ulkan mashinalar raqs tushadi. İşlep çıkartış avtomasyonu başkanması bugün gününde Amol Komitalı Kombinatı'da teknoloji cereyonlarında avtomatlaştırış, akbor teknolojilerini rivojlantirish, tatbiq qilish ve aloqa yo'nalishi bo'yicha ham tashkillashlarni olib boradi. Hozirgi kunda boshqaruvimiz tomonidan kombinat hayotida asosiy rollarda o'ynaydigan tizimlarni tatbiq qilishda juda katta ishlar olib borilyapti, ko'p ishlar olib borilyapti. To'g'ri, bulardan agar oladigan bo'lsak, mana hozirgi vaqtda elektron hujjat almashinuvi direktum tatbiq qilindi. Bugungi mana ko'rgazmamizda ishlab chiqarish avtomatlar boshqarmasi tomonidan quyidagi ko'rgazma olib kelindi. Hozirgi kunda mana bu ko'rib turgan narsalaringiz bu avtomatik tarzda bakdagi hajmni o'lchash, boshqarish. Bu mana bizlarda hozirgi vaqtda kontroler va kontrollerga hozir bizlar komanda beramiz. Ya'ni mana ko'ryapsizlarki, bizlar hozir bu yerda ham joyida turgan holda boshqarishimiz mumkin va bezprovodnoy, ya'ni ixtiyoriy joyda turgan holda planşet yordamida mana boshqarishyapti yigitlar. Mana ko'ryapsizlarki, mana naponiyati qilib boshlayapti, bakimiz to'lib boshlayapti. Ya'ni mana bizlar hozir bu yerda agar oladigan bo'lsak, bizda mana uruvendi ko'ryapsizlar ko'tarilyapti. To'yib bizlar beryapmiz, stavka mana 28 beradi. Bu yerda yana ana qilsak bo'ladi. Xohlasangiz, masalan, o'zgartirasiz va berasiz. Bu tizimni tatbiq qilganda bizlar o'sha texnologik jarayonda inson omilini aralashini kamaytiramiz. O'shaning natijasida bizlar qanaqadir bir yutuqlarga erishamiz-da. Bu bayramda nafaqat kichkintoy bolajonlar, balki kattalar uchun ham qiziq bo'lgan kimyoviy jarayonlar Olmaliq kon metallurgiya kombinati markaziy tahlil laboratoriyasi tomonidan amalga oshirilyapti. Hozir biz bir qancha savollar bilan ularga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Laboratoriya bugun ko'rgazmaga o'zing qanday o'sha ko'rinishlar bilan ishtirok etyapti? Bugun mana ko'rgazmaga tashrif buyurdik. Bir necha xil qiziqarli tajribalar ko'rsatyapmiz xalqimizga. Mana yonmas qo'l reaksiyasini ko'rsatyapmiz. Bu juda ham bir qiziqarli. Bu yerda mana ko'pik, qizlarimizning qo'lida ko'pik bor. Ko'pik bor. Demak, ko'pikka olov yoqilgandan keyin qo'lga o'tmaydi. Hech qanaqa qo'lga ta'sir qilmaydi u. Hech xavfsiz bu jarayon. Bu xuddi sirkda ko'rsatiladigan jarayonga o'xshaydi. Bizda bir nechta tajribalar bor. Oldingi qadim zamonda qatti ko'rinmas holatda yozganlar. O'shani keyinchalik xat egasiga yetib borgandan keyin ko'ringan. O'sha jarayonni ham ko'rsatib beramiz.
Hozir biz o'sha avvalgi davrlarda yozilgan xatni ko'rinmas shaklini mana laboratoriya xodimalari yordamida ko'rish imkoniga sazovor bo'lamiz. Mana hozir plakatimizda ko'ryapsizlarmi, hech qanaqa yozuv yo'q. Hech qanaqa yozuv yo'q. Bu ko'rinmaydi, hattoki izi ham. Bu avvaldan yozib qo'yilgan. Agar lupa bilan hozir qarasak-chi? Lupa bilan qarasa ham ko'rinmaydi. Ammo buni hozir bizi sirli suyuqligimiz bor. O'sha suyuqlik bilan ishlab berganimizdan keyin ichidagi yozuv ko'rinishni boshladi. Paydo bo'ladi. Paydo bo'ladi. Qani hozir kuzatamiz birgalikda. Qarsichalamiz. Metallurglar bayrami bilan tabriklaymiz. Yana bizda bir nechta qiziqarli jarayonlar bor. Firavn iloni deydi. Qadim zamonda Firavn xalqni o'zini bir sirli kuch-quvvatga ega ekanligini ko'rsatish maqsadida shunaqa tajribalar o'tkazgan. Hozir shuni ko'rsatamiz sizlar. Bu kimyoviy modda. Uning tarkibi aytilmaydi albatta, lekin oldingi qadimgi zamonda Firavn shundan foydalangan. Nima maqsadda? O'zini buyukligini bildirish uchun. Hammaga ko'rsatish uchun. Hammaga ko'rsatish uchun. Bitta oddiy kimyoviy jarayon ketyapti. Buni tarkibidan gaz ajralib chiqib, ichidagi modda gaz bilan qotish maqsadida o'sib chiqyapti. Mana qarang, ko'ryapsizmi mana? Suyuqligimiz suyuq holatda, to'g'rimi? Bu qimillashi bilan qotib qoladi. Mana. Mana suyuq holatda mana. Ha. Qimillashi bilan qotib qoladi. Bu ham bir qiziqarli tajriba. Mana shu tajribani o'tkazsak bo'ladi. Nima bilan nima aralashtiriladi? Mana bu qizimiz aytib beradi. Suv bilan krahmal. Aralashtiramiz. Aralashtiramiz. Qo'l urganda, qattiq urganda hech qanaqa qo'lingiz botmaydi, qattiq holatda bo'ladi. Ha, o'zi sekin botirsang, botib ketadi. Ha, lekin usti bu mana reskana qisman qotadi. Kabi qotadi. Lekin harakatdan to'xtaganda qo'limiz kiryapti. Ammo reski qilsak qotib qoladi. Mana bunday qilganda umuman hech narsa kirmaydi qo'lda. Demak, bu sharoitda ham farzandlarimizga ko'rsatib, asabni tinchlantiradi. Asabni tinchlantiradi. Oksigen va gel yordamida ko'p hosil qilamiz. Olov qilsak bo'ladi. Umuman qo'lga hech qanday ta'siri yo'q. Hozir bu sharoitda nima aralashtiramiz bunda? Suv bilan. Suv, gel va oksigen. Qanaqa gel? Oti. Idish yuvadigan gel. И освежитель. Qanaqa освежитель? Oddiy освежитель. Ko'rsatasizmi? Uyda foydalanadigan, eng arzon. Uni sepasiz, o'shaga, gelga sepamiz. Ko'p hosil bo'ladi. Kislorod reaksiyaga kirishib, olov hosil qiladi. Va yo'q, qo'lda umuman kuydasiz. Men o'zim perchatkasiz qo'limga qilsangiz kuymaydimi? Yo'q, mana. Hozir shu tajribani shaxsan o'zim o'tkazib ko'raman. Hozir tomoshabinlarimiz uchun perchatkasiz qo'lda o'tkazishga harakat ko'raman. Faqat qo'lim kuymasin. Balandroq. Oy! Yo'q. Salgina qizdi, salgina qizish bo'ldi. Bu sal qo'rqoqroqman. Yana bir marta ko'rsam bo'ladi? Hozir sizga berib yuboramiz. Qimillatasizmi? Ha, unaqa hattoki o'sha perchatkasiz ham unaqa ta'sirni sezganimiz yo'q. Ajoyib jarayonlar farzandlarimiz uchun ham qiziqarli bo'lgan jarayonlar. Sizlarga minnatdorchilik bildiramiz.
metallurgiya kombinatida asosiy jarayonlardan biri rudalarni maydalash, yanchish jarayonlari kechadigan 2-chi mis boyitish fabrikasining ko'rgazmasidamiz. Bu fabrika mis boyitish fabrikasidan so'ng o'sha hajmi bo'yicha mis boyitish fabrikasidan so'ng turadigan 2-chi mis boyitish fabrikasida ham asosiy rudalarni maydalash, yanchish jarayonlari kechadi va bu yerga xodimlar o'ziga xos ko'rgazmalar bilan tashrif buyurishgan. Assalomu alaykum. Hozir mana bayramga qanday ko'rgazmalar bilan tashrif buyurdingiz? Aytib bersangiz. Bugungi metallurglar bayramiga, ko'rgazmalarga birinchi navbatda elektr energiya podstansiyalari, yuqori kuchlanishli podstansiyalar bo'lib, buni sexlarga taqsimlab berishadi. Ikkinchi maketimiz maydalash sexini maketi. Bu hozirgi ishlab turgan seximizda bitta asosiy trakti hisoblanadi. Mana qabul qiluvchi bunkerimiz, qabul qiluvchi bunkerimizdan PTT 1800 ga 12 ming titatil orqali sheki drabyukamizga yirik jag'li maydalash tegirmoniga tashlab beradi. Undan tashqari, undan tushgan mahsulot maydalangan 0 dan 300 bugacha maydalangan mahsulotlar grohtga tushiriladi. Groht 173 ga undan elanganlari tayyor mahsulot hisob elak. G'albir elakdi. Elektdan tushgan tayyor mahsulotlar glavni korpusga, ya'ni bosh korpusga tayyor mahsulot hisobida jo'natiladi. Bundan yiriklari ikkinchi stadiyaga, strednyi drabyukamizga tushiriladi. Strednyi drabyukadan bunkerimizga tushadi. Bunkerimizdan mayda grohtlarga, git qirburlarga tushib, u yerdan elanib, maydasi elektdan o'tganlarda tayyor mahsulot hisobida glavni korpusga, ya'ni bosh binoga jo'natiladi. Bundan yiriklari uchinchi stadiyamizga TMD yani konusunda melki drabyukamızı geçiyor. Ve bu siklimiz bunker bilen melki drabyuka orası da aylanıp broktan ötkenleri hayal maksimum hesabı da ötkenler. Bayram, masını takdim ediyoruz. Kayfiyatını takdim ediyoruz.